Davlatimiz rahbarining farmoniga ko'ra 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasini insonga e'tibor va sifatli ta'lim yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi loyihasi joriy yilning 17-fevraliga qadar jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan edi. Taklif va tashabbuslar ko'lamining kengligi inobatga olingan holda muhokama jarayonlari davom etmoqda. Galdagi lavha shu haqda. Davlat dasturi loyihasi asosiy 7 ta yo'nalish doirasida 309 ta bandni amalga oshirish ko'zda tutilgan. Inson qadrini yuksaltirish va erkin fuqarolik jamiyatini yanada rivojlantirish orqali xalqparvar davlat barpo etish, shuningdek, adolatli ijtimoiy siyosat yuritish, inson kapitalini rivojlantirish doirasida fuqarolarning tashabbuslari ko'p bo'lmoqda. Mazkur muhokamalarda ham davlat organlari ham aholimiz faol ishtirok etayotganligini alohida ta'kidlashimiz lozim. Chunki taraqqiyot strategiyasi markazini elektron platformasini o'zigagina hozirgi kunda 6 mingdan ortiq takliflar aholimizdan kelib tushganligini ta'kidlash joizdir. Eng ko'p takliflar bu albatta ijtimoiy soha, ya'ni 4-chi yo'nalish va o'sha davlat va jamiyat qurilishini takomillashtirish, ya'ni o'sha davlatni boshqaruvda, jamiyatni boshqaruvda aholimiz ishtirokini yanada kengaytirishga qaratilgan birinchi yo'nalishda teng mana shu 4-chi yo'nalish bilan 2000 ga yaqin takliflar tushganligini ko'rishimiz mumkin. E'tibor bering, bugunga qadar taklif va tashabbuslar 8 mingdan oshdi. Bu fuqarolarning mamlakat ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy va madaniy hayotida ishtirokini kengaytirish borasida amalga oshirilgan salmoqli ishlar natijasi sanaladi. Bugun odamlar hamma o'zgarishlarni, dasturlarning amaldagi ijrosini o'z kundalik hayotida ko'rishni istaydi. Shu sababli joylarda tashkil etilayotgan tadbirlarda davlat dasturining har bir yo'nalishi bandlari atroflicha muhokama qilinmoqda. Taraqqiyot strategiyasi markazida o'tkazilgan tadbirda davlat dasturi loyihasining 2-chi yo'nalishi bo'lgan adolat va qonun ustuvorligi tamoyillarini ta'minlash e'tibor markazida bo'ldi. Advokatura faoliyatini takomillashtirishga qaratilgan dolzarb masalalar mavzusidagi davra suhbatida O'zbekiston Respublikasi prezidentining Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga yo'llagan murojaatnomasida adil sudlovni ta'minlash borasida bildirilgan tashabbuslar hamda 2023 yilgi davlat dasturining mamlakatimizda adolat va qonun ustuvorligi tamoyillarini taraqqiyotning eng asosiy va zarur shartiga aylantirish yo'nalishi doirasida nazarda tutilayotgan chora-tadbirlar atroflicha muhokama qilindi. Inson huquqlari eng qadrli tamoyil sifatida jamiyatimizga kirib kelish jarayonida shu advokatura mustaqil konstitutsiyaviy institut sifatida yana buni takomillashtirish zaruriyati bor. Advokatura sohasini jozibadorligini oshirish, advokatlarni tayinlash bo'yicha islohotlarni amalga oshirish bo'yicha takliflar berilyapti. Mana muhtaram prezidentimiz o'tgan yil dekabrda murojaatnomalarda jinoyat ishi davrida prokuror xulosasi bilan baravar advokaturaning xulosasi bilan ish yuritish to'g'risida takliflar berildi, tanqid berildi. O'ylaymizki, bu jarayonda ham sud jarayonida advokatlarning rolini oshirish o'ta muhim. Advokatura sohasiga yosh kadrlarni jalb qilish uchun ularga qo'yilayotgan hozirgi kunda amalda bo'lgan 2 yillik yuristik stajni olib tashlash masalasi muhokamasi qo'yildi. Bu nima uchun kerak? Yuridik stajni olguncha bu yosh kadrlarimiz bu advokatura sohasiga qaytish istagi yo'qolishi mumkin. Oliy ta'lim muassasasida o'qib yurgan davrida advokatura sohasiga ko'nikmalar hosil qilish kerak bo'lsa, advokatlar bilan birgalikda advokat yordamchisi sifatida ish faoliyatini amalga oshirib borsa va amaliyotlarni advokaturalarda o'tkazib borsa, kelgusida oliy o'quv yurtini tugatganda advokat sohasiga to'liq to'qonlik kirib kelish imkoniyatiga ega bo'ladi. Davra suhbati yakunida ishtirokchilar tomonidan bildirilgan taklif va tashabbuslar umumlashtirilib, farmon loyihasining tegishli bandlarda aks ettirish uchun ko'rib chiqilishi ma'lum